ahvol? Shumi hisobot? Nahotki ikki kishi ulgumasa bitta hisobotga? Tur yo'qol, qorangni ko'rmay. Xo'jayin bizaga bir hafta emas, bir kun. O'chir chakagingni. Gap qaytarma xo'jayinga. O'zi aytganmisan sen bularga bir hafta oldin hisobotni? Aytganman xo'jayin. Nimaga bo'lmasam xabari yo'q? Xo'jayin bular o'zi dangasa shunaqa. Bularni aytganman, u давно yo'qotish kerak edi. Seni gapingga ishonmay xato qilgan ekanman. Menga qara, ikkoving ham ishdan haydalding. Tur yo'qol, qorangni ko'rmay. Bor, bor. Xo'jayin, biz adashmagan edik. Endi bilasiz, ishxonada shunaqa narsalar bo'lib turadi. Oila bola chaqamiz bor, boqishimiz kerak-ku ularni ham. Oila bola chaqani oldin o'ylash kerak edi. Ko'chada xor bo'lasan, ishsiz hali. Tur yo'qol, qorangni ko'rmay. Rizq Allohdan, shuni esidan chiqazmang. Hali qaytar dunyo. Ketdi Anvar. Nurullo, tili chiqib qopti bularni. Bilmagan ekanmiz. Assalomu alaykum, xush Va kelibsizlar. alaykum assalom. Yaxshimisiz? Boshliq kutayotgan ekan bizni. Ism familiyalarni aytib yuboringlar. Mirsaid Hakimov, Nurullo Kamiyev. Ha, sizlarmisizlar? Sizlarni xo'jayinimiz intizor bo'lib kutyaptilar. Qani bu yoqqa? Xo'jayin, kutib olishlar ancha boshqacha. Ukam, bizni hamma joyda hurmat qilishadi. Xo'jayin, chaqirtirgan ekansiz, keluvdik. Shonu shuhratingga kirilma odam, ko'kka otib yeri. Biroz kechikish hech narsani hal qilmaydi. Muhimi kechirimli bo'lish. Kutmaganmidingiz? Shu narsani esdan chiqazmang. Mansab bilan yovut egasi bo'lmaydi. Men bu holatda o'zgarib ketishingizni kutmagandim. Uzr. Kim to'ygan umrga to'yganlar aytsin, hayotga ko'nglini qo'yganlar aytsin. Ahvol. Shumi hisobot? Nahotki ikki kishi ulgumasa bitta hisobotga? Tur yo'qol, qorangni ko'rmay. Xo'jayin bizaga bir hafta emas, bir kun. O'chir chakagingni. Gap qaytarma xo'jayinga. O'zi aytganmisan sen bularga bir hafta oldin hisobotni? Aytganman xo'jayin. Nimaga bo'lmasam xabari yo'q? Xo'jayin bular o'zi dangasa shunaqa. Bularni aytganman, u давно yo'qotish kerak edi. Seni gapingga ishonmay xato qilgan ekanman. Menga qara, ikkoving ham ishdan haydalding. Tur yo'qol, qorangni ko'rmay. Bor, bor. Xo'jayin, biz adashmagan edik. Endi bilasiz, ishxonada shunaqa narsalar bo'lib turadi. Oila bola chaqamiz bor, boqishimiz kerak-ku ularni ham. Oila bola chaqani oldin o'ylash kerak edi. Ko'chada xor bo'lasan, ishsiz hali. Tur yo'qol, qorangni ko'rmay. Rizq Allohdan, shuni esidan chiqazmang. Hali qaytar dunyo. Ketdi Anvar. Nurullo, tili chiqib qopti bularni. Bilmagan ekanmiz. Assalomu alaykum, xush Va kelibsizlar. alaykum assalom. Yaxshimisiz? Boshliq kutayotgan ekan bizni. Ism familiyalarni aytib yuboringlar. Mirsaid Hakimov, Nurullo Kamiyev. Ha, sizlarmisizlar? Sizlarni xo'jayinimiz intizor bo'lib kutyaptilar. Qani bu yoqqa? Xo'jayin, kutib olishlar ancha boshqacha. Ukam, bizni hamma joyda hurmat qilishadi. Xo'jayin, chaqirtirgan ekansiz, keluvdik. Shonu shuhratingga kirilma odam, ko'kka otib yeri. Biroz kechikish hech narsani hal qilmaydi. Muhimi kechirimli bo'lish. Kutmaganmidingiz? Shu narsani esdan chiqazmang. Mansab bilan yovut egasi bo'lmaydi. Men bu holatda o'zgarib ketishingizni kutmagandim. Uzr. Kim to'ygan umrga to'yganlar aytsin, hayotga ko'nglini qo'yganlar aytsin.